Assalomu alaykum, xayrli tong azizlar. Tongingiz xayrli bo'lsin, havo kayfiyati sizga yor bo'lsin. 19-avgust sanasi ko'ngildagidek o'tishiga tilakdoshmiz. Va bugun uchun nimalarni reja qilgan bo'lsangiz, barchasi ko'ngildagidek amalga oshishini tilab, omonimon dasturining bugungi sonini boshlaymiz. Assalomu alaykum, yaxshilar, yana bir tong muborak bo'lsin. Bizni orzu maqsadlarimiz sar oshqayotgan. Albatta, bugun oftob, bugungi tong hamma-hammasi siz u biz uchun. Ajoyib havo, yurtimizda tinchligi, atrofdagilarning sog'-omonligi, orzu maqsadlaringizni borligi, xotirjamligingiz hamma-hammasi. Erta tongdan donishmandlarning shu so'zini sizga ta'kidlamoqchiman. Agarda sizga yaxshiliklar qaytishini istasangiz, nima qaytishini xohlayotgan bo'lsangiz, avval shu ishni kimgadir ravo ko'ring, chunki hayot bumerang. To'g'ri, Umidaxon. Assalomu alaykum azizlar, assalomu alaykum baxtlilar. Baxtlilar deb bejizga aytmayman, baxtni inson qidirish bilan emas, balki uni yaratish bilan band bo'lish kerak. To'g'ri aytdingiz Umidaxon, baxtli insonlar doim tabassumli, pozitiv bo'lar ekan. Dilidagi tilida bo'lar ekan. Dilingizdan o'tayotgan yaxshi niyatlaringizni albatta atrofdagilarga ham aytib o'ting. Faqat dilingizda qolib ketmasin, sizni yaxshi ko'ruvchilar tabassumingiz bilan, o'sha pozitivligingiz bilan, samimiyligingiz bilan yaxshi ko'radi. El ardog'ida bo'lishda hech ham nima deydi? Charchamang. Qarang, tabriklarga ulanib ketyapti-ya. Tilimdan, shu qalbimdan toshib ketyapti. Aytdim-ku, dilimdagi tilim dedim. O'sha dilimdan bir insonni tabriklamoqchiman. Keling, hammamiz tabriklaylik. Bugun busiz bo'lmaydi. Bugun omon-omonning yuragi. U inson bo'lmasa omon-omonning yuragi dukkillamay qoladi. Voy jon. Bizni akamiz, bizni o'sha mana shu omon-omon ko'rsatuvini bugungi dasturimizni muallifi Botirxon akani bugun tug'ilgan kunlari, ularni tabriklaymiz. Umrlari uzoq bo'lishini, oilalari baxtiga, yaqinlari baxtiga va omon-omonning baxtiga doim yonib, yayrab yurishlarini tilab qolamiz. Sog' bo'ling doim. Albatta. Biz jamoa nomidan, omon-omon jamoasi nomidan ularni chin dildan muborakbod etamiz. Omon-omon dasturini mualliflaridan biri Botirxon Imomaliyev, oltin qalam sohibi. Biz ularni chin dildan muborakbod etamiz. Ham ijodda, ham hayotda yuksalishlar tilab qolamiz. Dunyodagi eng baxtli inson ishga shoshilib kelgan va uyga shoshilib borgan inson deyishadi. Botirxon Imomaliyev ana shunday insonlardan hayotiy mazmun va albatta mana shunday yuksalishlarni sizga tilab qolamiz. Dilingizda qanday orzu niyatlaringiz bo'lsa, hamma-hammasiga erishing deymiz. Omon-omonni yangidan yangi betakror sonlarni muxlislar e'tiboriga havola etilishi aynan sizga bog'liq. Xabaringiz bor, omon-omon dasturi har haftaning belgilangan kunlarida muntazam efirga uzatilib kelinadi va u bir necha yillardan beri davom etadi va mana shu yillarda aynan ushbu ijodkorning yaxshigina hissasi bor. Biz qadrdonimizni, hamkasbimizni tavallud ayyomlari bilan chin dildan tabriklaymiz. Ko'ngillardagi barcha orzu istaklar ijobatini chin ko'ngildan tilaymiz va albatta Botirxon aka misolida yurtimizda o'zlarini quvonchli kunlarini nishonlayotgan har bir vatandoshimizga bugungi tong xayrli bo'lsin. Har bir kunni bayram tarzida nishonlash har birimizga nasib etsin. Endi to'y to'ydek bo'lsin azizlar. Bunga musiqa kerak, qo'shiq kerak. Barcha tavallud kun sohiblarini, sohibalarini erta tongdan yaxshi bir qo'shiq bilan qutlash maqsadida elimizni suygan ijodkori, betakror qo'shiqlar muallifi Buxoroni o'ziga xos chiroyli ovoz sohibasini, betakror ijodkorni davramizga chorlamoqchiman. Feruzaxon Egam va omon-omon sahnasida. Marhamat. Hamyon
Ajoyib taronalar bilan. Gullar va pullar yodidagi inson. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tongingiz xayrli bo'lsin. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Xush kelibsiz. Erta tongdan juda ham bir energiyaga boy qo'shiq aytdingiz. Lekin o'zi ayolga ikkita narsa kerak. Gul va pul kerak. Mana shu ikkalasi energiya beradi, deng. Albatta, ayol kishi qachon quvonadi? Puli bo'lsa. Puli bo'lsa. Taqinchoqlar olsa, o'ziga oro bersa. To'g'rimi, Feruza opa, yo'q, to'g'ri aytayapman. To'ppa to'g'ri. O'zini sevuvchi ayollar gulni sevadi, pulni sevadi. Albatta, albatta. Va u gul bilan pulni albatta yaqin insoni, turmush o'rtog'i sovg'a qilsa. Hech qachon o'zi olmasa. Bu borada turmush o'rtog'ingiz saxiymilar? Ha. Yo, bu qo'shiq ularni saxiy qilish uchun aytilgan qo'shiqmi? Ha, to'g'ri. Endi hamma turmush o'rtog'larga ataladi qo'shiqlar. Rahmat. Bugun qo'yib beraman turmush o'rtog'imga. Befoyda. Dardimiz birligini tushundim. Befoyda, befoyda, chefron. Befoyda. Yo, mana sekin foyda beraman. Yo, yana bitta masala bor-da. Sizlarga pul qancha bo'lsa shuncha kamda. To'g'ri, hozir shuning uchun ha deb turaverasizlar. Hozirgi ayollar juda ham o'zini sevib boryapti, ehtiyoji ko'payib boryapti. Erkaklarimizga ham qiyin. Ularni ham ko'payib ketyaptimi deyman deb yuraman. Sizlarni ham tushunish kerak. Menimcha sal ko'payib ketyapti. Ayollar har doim e'tiborga muhtoj, lekin mayli, har qanday e'tibor bizga shirin, bir og'iz shirin so'z kifoya. Yolg'on gapirib qo'ysangiz ham baribir ko'nglimiz tog'dek ko'tarilib yuraveradi. Hammasini o'rnini bosadi. Albatta, albatta. Avvalambor tabriklayman. Rahmat. Ijtimoiy tarmoq Instagramlarda, Instagramda 100 kliplar qo'yildi. 100 mingta obunachiga ega bo'ldingiz. Tabriklayman avvalambor. Rahmat. Chunki hozir ijtimoiy tarmoq bilan yashayapmiz, u bilan nafas olyapmiz. Afsuski, ming afsuski. Shuning uchun bu lahzalar har bir insonga juda qiziq va hayotiy eng katta voqealardan biri bo'lib qoldi. Qachonlardir bundan 10 yil oldin shunaqa bo'lishi tasavvuringizga ham kelmagan. Xayolimizga ham kelmagan-da. Haqiqatan ham. Ishxonamizga aylanib qolyapti-da. Hattoki u obro' e'tiborni belgilab beradi. Shunaqa holat bo'lib qoldi. Odaming nechta deb so'rashadi. Mingta desangiz yoki yuzta desangiz, ha, siz bilan gaplashib hojati yo'q. Chetroqga o'zini ochdi. Shunaqa insonlarni ko'rdim aytsizlar. Oddiy holga aylanib boryapti hattoki. Menga ham bo'ldi shu narsa. Oldin kiyimizga qarab, mashinangizga qarab gaplashardi. Hozir obunachi nechta deydi, shunga qarab gaplayapti. Shunaqa bu natijaga qancha fursatda erishildi? Endi bu jonli, o'zi ko'paytirsa ko'paytirib tashlaymiz 1 million ham qilib. Jonli bo'lsin dedim, chunki bir marta ko'paytirib bloklanib qolganiga qo'rqib qolganman. Shuning uchun jonli, mayli oz-oz bo'lsa ham, sekin kam-kam bo'lsin, jonli bo'lsin, baquvvat bo'lsin. Haqiqiy bo'lsin. O'zimiz haqiqiy bo'lsin. Siz baribir life blogger emassiz-ku. Siz faqat ijod namunalaringizni qo'yib turasiz. Oilaviy har xil dam olishlar, ularni qo'ymaysiz. Kamdan-kam qo'yasiz. Kamdan qo'yib boryaptilar hozir. Juda ham faol bo'lib boryaptilar. Ular tushunyaptilar nima kerakligini. Hamma tushunyapti. Hamma tushunib boryapti, sekin-asta. Shu anchadan beri shifokorga bormayapman. Sizni kelishingizni kutayotgandim. Nima Feruzaxon stomatologmilar? Ha? Rostdan. Ular birinchi med institutni a'lo baholarga ketganlar. To'g'risi shaxsan menga bu ma'lumot yangilik bo'ldi. Albatta, meditsina sohasida stomatologiyada sadafdek turishidan sezmayapsizmi? Qoyila Feruzaxon. Rahmat. Nega shunaqa endi shunaqa endi fikr yuradi xalqimiz orasida, shifokorlarda pul ko'p bo'ladi, istalgan paytda mijozlar bo'ladi, istalgan paytda sovuq ichib shirinliklar yeb tishlarimizni kasal qilishimiz mumkin. Istalgan paytda masalan sizga mijoz bo'lishi mumkin. Nega shunaqa yaxshi sohani tashlab san'at sohasiga o'tgansiz? O'z yoshligimdan san'atga qiziqardim. Konservatoriyada o'qiyman deganimda o'shanda bizga sodda bo'lgan, hozirgi bolalarni aldab ham bo'lmaydi. Dadam aytganlarki, konserva bonka bog'lab yuraverasanmi deganlarda chalg'ish uchun. Yo'q, unda men o'qimayman deb medinskaga o'qitganlar va bir kun baribir qo'shiq aytaman, turmushga chiqibman bo'lsa deb shu orzuyimni sekin amalga oshiryapman. Lekin konservatoriyaga ham o'qiganman. Konservatoriyada ham o'qiganman. Ha, keyinchalik turmushga chiqqaningizdan keyin. Lekin mana shu aynan shifokorlik stomatologiyaga o'zingizni bilimingiz bilan kirgansiz. Ha, o'zim bilimim o'rinda budjetga. Budjetga kirgansiz. Aynan. O'rdan qayerdan bilib olasiz? Yuqori ball bilan 63 ta kishidan to'g'ri aytasiz, grant asosida yuqori o'ringa kirganman. Hozirgi mana mandatlar chiqish arafasida yoshlarga motivatsiya sifatida aytib o'taman. Ha. Buxoroni o'sha ilm maktabini yaxshi o'rganib, puxta tayyorlanib, ota-onalarining iltimoslari uchun qarang.
Lekin ota-onani iltimosi bo'lsa ham, bilim bilan kirganlar, eng muhimi, shunchaki emas, chunki bu sohaga shunchaki kirib bo'lmaydi. Lekin nima bo'lganda ham, o'sha birinchi tanlagan sohangiz, shifokorligingiz ustun keladi, to'g'rimi? Bu qo'l keladi hayotda ham. To'g'ri. Va bugungi kunda boshlangan bizneslarga ham bu qaysidir ma'noda yo'l ochdi, to'g'rimi? Hamma narsani biladilar. Ha, ular agent. O'zi, ha, gap. Shuncha yil davomida sarflangan yillar o'z samarasini ko'rsatdimi? Hech bo'lmasa qanchadir fursat oralig'ida bu yo'nalishda ham faoliyat yuritdingizmi? Albatta, boshida 3 yilcha stomatolog bo'lib ishlaganman va farm sohasida ham qo'shimcha qilib ishlab, 2-3 ta joyda ishlab, shu farm sohasini oxiri tanladim. Shuni asosida ishlab kelib, konservatoriyaga kontraktlarim to'la, parallelni o'qib, bir-biriga xizmat qildi. Bir-biriga xizmat, hozir ham xizmat qilib turadi. Umidaxon aytganlaridek, o'zimni sevimli biznesim ham bor, shu farm sohasida. Turmush o'rtog'ingiz ham farmga ishlaysiz, sohasiga yaqin. Zerikmaysizmi boshqa ularni? Zerikmaysizmi? Turmush o'rtog'ingiz doim yoningizda bo'lsa, biznesingizda ham yoningizda bo'lsa. Chehrona xon, bugunga borishingiz bor. Bir kelishmovchilik bo'lib qolishi mumkin. Tortishlar bo'lib qolishi mumkin. Xonada ham birga biz uyda ham birga. Shu inson ko'p har doim. Yo'q. Sog' bo'lsinlar avvalambor. Men hech qanaqa qarshiligim yo'q. Sog' bo'ling. Endi baribir bir xil insonlar bor. Masalan, faoliyati tushunmasligi mumkin. Birga bitta yo'lda keta olmasligi mumkin. Yo, to'g'ri aytasiz, ko'p bo'ladi. Bunaqa xotin orasidagi urushlar, kelishmovchiliklar ilojsiz, ha? Endi baribir boring, dam olib turing, ishlab oling deysizmi? Yo, unaqa holat bo'lmaydi. Bo'ladimi shunaqa? Yo, bo'ladi. Uyda gaplashamiz siz bilan, boring. Bo'ladi. Bo'ladi, chunki ko'rinib turibdingizlar. Yo, endi unaqa, birinchidan menimcha unaqa ayol emaslar, turmush o'rtog'larga ta'ziq o'tkazadigan. Yo, ta'ziq o'tkazadi. Voy, Umidajon, o'rtada mani ko'rib turibdi turmush o'rtog'larga. Ta'ziq o'tkazishda emas. Yo, boring, nega deya olmaydilar? Yo, samimiy, haqiqatdagi suhbat bo'ladi, chunki yo, unaqa qilmaymiz biz, desam ham bo'ladi. Borini aytyaptilar. Hammada bo'ladi, menimcha. Mana bo'ladi. Rahmat, Firzaxon. Qalbimsiz. Bir-birimizni sezdik. Bir Firzaxon, sizni bir to'yda juda endi xafa qilishganmi, xursand qilishganmi bilmayman, bu endi o'zingizga bog'liq. Bir qo'shig'ingizni, o'sha mashhur hit qo'shig'ingizni 20 marta so'rashgan. Va siz buni 20 martalab aytgansiz. Janziya qo'shig'ini. Bunga men naborot xursand. Bu Usma qo'shig'imi edi, ha? Usma qo'shig'i. Yaqinda qayta-qayta so'rashgan. Yaqinda Janziya man deb to'g'ri aytmaguningcha aytasan deydi. Shundan masbikini qog'ozga o'rab turuvdim-a. Men ham sizni ichingizman, ichingiz, qalbimsiz. Yo, yaqinda Janze mandeni ham shunaqa so'rashdi. 12 marta so'rashdi. Lekin biz o'sha birinchi rekordni yangilay olmadik. Chunki buni 12-chi martasida to'g'ri aytib qo'yverdik. O'sma baribir to'pdi bu borada. O'sma sizni xalqqa tanitgan qo'shiq. O'zi kim yozgan bu ajoyib taronani? Borislig'a Xotamova so'zlari, Shavkat Umarov musiqasi. Ayni fursat esa yana bir yangi taronani eshitish istagidamiz. Firzaxon, bu borada sizni kuttirmaymiz, muxlislarimizni ham kuttirmaymiz. Aynidan biz sizni sahnamizga taklif etmoqchimiz. Sevgi taronasini eshitamiz. Ertalabdan hammaga sevgi, muhabbat. Bizga hurmatli yurtdoshlarimiz, aynidan esa Mittivoylar sahifamiz bor. Uni kuzatasiz, undan so'ng qisqa reklama va qiziq suhbatlar hali oldinda. Biz tezda qaytamiz. Omon omon, bu omon. Bu omon omon. Azizlar, yaxshi kayfiyatda dasturimizni davom ettiramiz. Haligi savol. Albatta, Janze qo'shig'i kuylandi sizni ijodingizda. Ko'pchilik aynan Hamdam Sobirov ijodidagi bu qo'shiq trendda bo'lgani uchun, ya'ni bugungi zamon tili bilan aytganda, ommani e'tiborida bo'lgani uchun, aynan Feruza Egam va muxlislarni orttirish uchun, e'tiborga tushish uchun kuyladi degan fikrda bo'ldi. O'zi bu maqsad bormidi Feruza opa? Yo'q, bu maqsad yo'q edi. O'zi haqiqatdan to'g'ri aytadilar, Umidaxon. Trenddagi qo'shiqlar juda ham ko'p. Xohlaganimizga javob qaytarsak bo'lar edi, lekin Hamdam Sobirov rahmatli ustozlarni yo'nalishini olib chiqqanliklari uchun o'sha paytda zamonda aytishuvlar bo'lgan, savol-javob, javoblar bo'lgan.
Osha narsa nimagadir yodimga tushib ketib, javob qo'shiq qilgim keldi. Chunki oldin ustozlarimiz aytishgan, Oxunjamadalik Yulduz Usmonova turkman qiz deb. Mana shu qo'shiq aynan mana shu savol javob esimga tushib ketib, shu qo'shiq nimada edi? Trendda edi, shunga javob qaytardi. Demak, javob tariqasida ekanligini ba'zi bir muxlislar anglashmagan, to'g'rimi? Shunchaki janze olingan bo'ldi deb. Agar to'g'ri ko'z bilan qarashsa, anglashadi. To'g'ri ko'z bilan qarashganga aynan shuni o'zini olib qo'yibsan-ku, bundan boshqa qo'shiq qurganmidi deganlar ham bo'ldi-da. Lekin ko'p prodyuser ustozlarimiz telefon qo'ng'iroq qilishdi. O'sha paytda narsani yaxshi qilibsan, aytib chiqib, javob bo'pti, zo'r bo'pti dedi. Aloqada bo'lmagan san'atkorlar telefon qilishdi, SMS yozishdi. O'sha ana qaytganidan qaysidir ma'noda. Ha, hech kimning xayoliga kelmagan narsani qilibsiz, javob qaytaribsiz deb xursand qilishdi. Lekin 3 soat uyda qamalib turganman premyera ketgandan so'ng. Shunaqa negativlar kelyapti. 70% tayyor edik bunga o'zi. Xayolimda gunoh ish qilib qo'yganda uydan chiqolmay qolganman. Shunda internet kovlab tursam bir ustoz san'atkorga shunaqa negativlar kelgan, shuni ko'rib, voy, bu nima bo'pti menikini oldida? Bulardikini oldida menikini nima bo'pti deb turib ketdim. Ana shunaqa. Lekin nima bo'lganda ham san'atni shunaqa o'ziga xos uslublari bor, ya'ni javob qo'shiqlari bor. Yondashuvlari bor. Buni ham to'g'ri tushunish kerak albatta. Istalgan qo'shiqqa nisbatan javob qaytarish mumkin albatta. O'zi bilgansiz oldindan negativ kelishini his qilib kuylagansiz, to'g'rimi? Lekin o'sha Janzedan so'ng ijodingizda biroz burilish bo'ldi. Qo'shiqlardagi o'sha musiqalarni ohangi ham o'sha retro yo'nalishga mos bo'ldi. Retro disco, hint retro indiski kliplar ham shunaqa qilamiz degan edik, lekin boshqa klip olib qo'yildi. Qattiq qaygadir xizmatga ham borsak, shu qo'shiqni so'rashyapti aynan. Demak, Hamdam Sobirovning o'zlarini reaksiyasi qanday bo'ldi? Janze taronasi. Hamdam Sobirov ruxsat berdilar. Javob ekanligini tushundilarmi? Ha, javob ekanligiga ruxsat berib, ana qilib ruxsatini olib etdik. Va ko'rishib qolganimizda ham yaxshi chiqdi. Anaqa e'tirozim yo'q deyishdi. Fikr bildirdilar. Fikr bildirdim. Davomli bo'lsin. Lekin bar insonga tanq, baribir ayol kishimiz-ku, baribir yuragimizda bir xafa qilib qo'yadi, to'g'rimi? O'zi qanaqa qaraysiz tanqidlarga? Tanqid kim tomonidan aytilganiga qarab. Bor endi do'stingiz tomonidan yoki boshqa yaqin insonlaringiz bo'lsa, yaqin insoningiz tarafdan o'zgartirishga harakat qilasiz. Ha. Eng yaqin insonlaringiz endi onangiz, oldingizdagi opa-singlingiz bo'ladi. Ulardiki ayt, ularni tanqidini eshitsangiz uylab qolasiz. Haqiqatan haqiqat bor gapiga. Lekin sizga aloqasi bo'lmagan inson bu menga naoborot kuch beradi.
қойныды. Мандай, мандай, оша қыз мандай.